boyadan beri men sizga nima deyapman Qo'chqor aka? Ana shu robot ayol shaklida bo'lish kerak. Bo'lmasa nima qizig'i bor? Ko'ryapsizmi? Bir o'q bilan ikki quyonni uryapmiz. Birinchidan, ayollarimizni og'ir qo'l mehnatidan xalos qilyapmiz. Ikkinchidan, paxtazordan qiz juvonlarning kulgisi jaranglab turaveradi. Ya, kuladi ham bu. Bo'lmasa-chi? Kuladi, gapiradi, shivirlaydi, baqiradi. Bu mikrosxemani xarakteriga bog'liq. Eng muhimi Qo'chqor aka, ularni cheksiz vaqt tinmay ishlatish mumkin. Issiq demaydi, sovuq demaydi, kechasi demaydi, kunduzi demaydi, ishlayveradi. Oylik ham so'ramaydi. Albatta-da, foydali ish koeffitsiyenti juda ham yuqori. Agar ularga hamma paxta terimiga deb buyruq berilsa bas, hamma ishini yig'ishtirib dalaga chiqib ketaveradi. Unda chindan ham odamga o'xshar ekan. Mana masalan bizamda hamma paxta terimiga tamom. Butun ishimizni yig'ishtiramiz. Xotinlarimiz emizuli bolasini, bolalarimiz maktabini talagada. Qo'chqor aka, ana shuning uchun ham robot kerakdi. Mana siz hozir o'ylayapsiz. Paxta yig'im terimi boshlansa, bolalarimizni o'qishi nima bo'ladi deysiz? Ayollarimiz yosh bolalarini qayerga qo'yadi deysiz? Bu narsani o'ylamaydi. U faqat ishlaydi. Ishlayveradi. Ha, biz ham ishlayveramiz. Siz odamsiz. U robot. Tushunyapsizmi? Robot, mashina. Ha, buni-ku durust o'ylabsan Olimtoy. Lekin o'sha mashina roboting qachon paydo bo'ladi? Tuyani nima yerga tekkanda? Siz Qo'chqor aka, olimlarni jaha yerga urib yormang. Biz ham bir nimalarni o'ylab yurgandirmiz. Mana men 7 yildan beri ana shunaqangi robot ustida ishlayapman. 7 yil, Qo'chqor aka, 7 yil. Nihoyat birinchi tajriba nusxasi tayyor bo'ldi. Laboratoriya sinovidan yaxshi o'tdi. Endi dalada, tabiiy sharoitda sinab ko'ramiz. Yuragim urib ketyapti Qo'chqor aka. Mana shu ishidami? Hozir. Diqqat. Ali. Odam boshini qatirasani. Bo'ri magazinda aynaga kiyim kiyib qo'yadigan-ku. 7 yillik mehnatim bu Qo'chqor aka. Magazinmish a? Rostdan ha? Alomati judayam alomat. Nima dedingiz Qo'chqor aka? Alomat deyman. Alomat. Yashang ya Qo'chqor aka. Ara 7 yildan beri bunga nima non qo'yishni bilmay yurdim. Demak,